Assalomu alaykum, kanalimga xush kelibsizlar. Bugun droj bilan tayyorlanadigan turklarda yolik börek deb qo'yiladi. Oxlovsiz, juvasiz tayyorlanadigan börekini ko'rsatib bermoqchiman. Iliq sut, suxoy droj. Buni suxoy droj somasidan faqat o'zimiz bilgan oddiy somsa xamiri bilan tayyorlansa ham bo'laveradi. Men yana ham yumshoq, chiroyli shirin chiqsin deb, pishni chiqsin deb droj soldim. Bitta tuxum soldim ustiga un o'rta yumshoqlikda xamir tayyorlab olamiz. O'ta yumshoq tayyorlamadim chunki drojli xamir bo'lgani uchun keyin yog' bilan yayamiz. Shuning uchun yirtilib ketishi mumkin. Shunga o'rta yumshoqlikda xamir tayyorlab 20 minut ham tinsin, ham bu orada ichiga soladigan narsalar tayyorlab olamiz. Ko'pib chiqsin xamir. Piyoz 2 xil börek tayyorlaganim uchun bittasi sabzavotlik, bittasi go'shtlik. Ismaloq va piyozni yaxshilab maydalab, to'rg'ab tayyorlab oldim. Oldindan ozgina qovurib yuborsanglar, u mahalda ham shirin chiqadi ismaloq bilan piyozni. Men xom soldim. Qiyma go'shti marazilkada edi, ozgina eritib oldim, skovorodkaga qo'yib, ustiga ziravor, zira o'zingizlar nima suysanglar, shirin qalampir, murch, quritilgan yolpiz, shulardan soldim. Ozgina pista yog'i. Aytgandek, marazilkada edi go'shtim, ozgina topada qovurib olgandan keyin yaxshilab hammasini aralashtirib tayyorlab olamiz. Bu orada xamirimiz ham ko'pirib chiqdi, ko'pib chiqdi, ya'ni ham to'g'riroq. Endi tayyorlashni boshlaymiz. Oshxonam issiq bo'lgani uchun 20 minutda. I droj har doim svejiy bo'lsa, yana ham tez ko'piradi. Eski droj bo'lsa, 1 soatda ham ko'pirmaydi. Pista yog'i idishimni ozgina yog'ladim. 10 ta zuvala chiqdi. Yana ustiga ozgina pista yog'i qo'ydim. Ustiga salofan yopib, bir chekiga qo'yib qo'yaman. 5 minut yana ozgina tindirgani, chunki sraz yayilmaydi. Yayilishi ham qiyin bo'ladi yaysanglar. 5 minutda kutkizib qo'ygandan keyin oxlovsiz, juvasiz shu usulda ozgina stolni yog'lab olgandan keyin xamirni yayishni boshlaymiz qo'limizda. Sraz bir pasda tezda yayiladi. Ham tinib chiqqan xamir bo'lgani uchun, ham yog' bilan yayilgani uchun tez tayyorladi, mana ko'rganlarda. Shu usulda ulitkaga o'xshab o'rab, yana ham kattaroq xamir olishingiz mumkin. Men 10 ta zuvala oldim, uni o'rniga 2 ta zuvala olib, katta-katta tayyorlashingiz mumkin. U yana ham kichkina bo'lsa, yana ham chiroyli chiqadi, udobni bo'ladi yeyishga. Bu qolgan xamirni yana boshqa usulda topada ko'rsatib bermoqchiman. Ko'rganlarda yog' bilan yayilish juda ham oson, tez yayiladi. Ham yumshoqqina, shirin, lazzati juda ham shirin. Orasiga go'sht soldim. Shu usulda cho'zdirib, qancha yuqa yaysa, shuncha chiroyli chiqadi. Shu usulda tayyorlab oldim, ustiga bostirib shu usulda duxovkaga qo'yib pishirilsa ham bo'ladi. Buni topada pishiraman. Qancha yuqa yayib, qancha cho'z olsanglar, shuncha chiroyli chiqadi. Yana ustiga bostirib teflon topada pishirib olamiz. Teflon topani ham ozgina yog'ladim. Biz yog' bilan yayilgani uchun, shuning uchun ko'p yog'lashga kerak yo'q. O'rta olovda pishirib olamiz. O'rtasidan
kesib durub, yana xamirni ochib turib, keyin shu usulda hammasini bir chekkadan o'rab olamiz. Yana o'ravolgandan keyin yana ulitka shaklida yana o'rab, duxovkada pishirsanglar ham bo'laradi yoki skavorodkada, yana ham tezroq pishadi, 5 minutda pishib chiqadi. Skavorodkada ko'rganlarda bu uchalasini skavorodkada pishiraman, buni duxovkada pishiraman. Duxovkamni 175-200 gradus orasida 40-45 minutda pishib chiqadi. Üstüga sedana sepishlar mumkin. Men kunjut sepdim, tuxumda sarig'ini surib duxovkaga qo'yib qo'ydim. Buni ham mana ko'rganlarda skavorodkada bir pasda pishib chiqadi. İç xom qoladi deb o'ylamanglar. Üstüga past olovda qopqoq yopib qo'ysanglar, yana ham chiroyli pishadi. Chekalarini ham yana yonboshlatib skavorodkada pishirib olishinglar mumkin. Ko'rsatib bermoqchiman, o'ta issiq bo'lgani uchun yaxshilab ichini ko'rsatolmadim. Mana ko'rganlarda juda ham chiroyli pishgan, xom qopqolmadi. Xom qoladi deb xavotirlanmanglar, qalin bo'lib ketdi deb tushun bo'ladi, chunki olovda pishyapti, gazda pishyapti, xom qolmaydi. Duxovkada ham pishirib oldim. Juda ham lazzatli, juda ham chiroyli, ham tez bir pasta oson tayyorlanadigan retsept. I drosh somasdan oddiy suv bilan olinsa ham bo'ladi xamiri. İçini ko'rsatib bermoqchiman. Mana yoqimli. İnşallah bu videom ham sizlarga yoqqandir degan umiddaman. Yangi videolarda ko'rishguncha, hozircha yaxshi qolinglar, sog' bo'linglar.